Viloyat hokimi Erkinjon Turdimov rahbarligidagi bir guruh viloyat va shahar mas'ullari Samarqand shahridagi mahallalardagi bugungi holat bilan tanishdi. Samarqand shahridagi Shodlik mahallasi Sug'diyona maskani hududida joylashgan bo'lib, ushbu mahallada ham bir qator muammolar mavjudligi o'rganish jarayonida ma'lum bo'ldi. O'ydim chuqur bu yo'llar yozda chang qishda loy bo'lib yotar edi deydi mahalla raisi Furqat Sodiqov viloyat hokimi bilan uchrashuvda. Erkinjon Turdimov ushbu masalani tez fursatda bartaraf etish yuzasidan mas'ullarga ko'rsatma berdi. Navro'z bayramiga qadar ushbu ko'chalar asfalt qilinadigan bo'ldi. Mahalla raisidan viloyat hokimi nima muammongiz bor oqsoqol deganida Rais biroz o'ylanib, mahalladagi yana bitta ko'chamiz ta'mir talab deya javob berdi. Erkinjon Turdimov unda mashinaga mining deya o'sha aytilgan ko'cha tomon harakatlanishdi. Sam avtozavodining orqa tarafidagi ko'cha ko'zdan kechirilgach, mas'ullarga Shodlik mahallasidagi barcha ichki ko'chalarni ta'mirlab berish, ko'chalardagi tungi yoritish chiroqlarini o'rnatish vazifasi yuklandi. Shundan so'ng o'rganish ishlari Xo'ja Soat mahallasida davom etdi. Soha mutasaddilariga ushbu mahalladagi ichki ko'chalarni ham ta'mirlash yuzasidan topshiriq berildi. Hamda viloyat mas'ul rahbarlariga tez fursatda Firdavsiy hamda O'zbekiston ko'chalarini devordan devorgacha tamoyil asosida ta'mirlash yuzasidan loyiha ishlab chiqishga ko'rsatma berdi. Shu bilan bir qatorda loyihada piyodalar yo'lakchasi, yoritish tizimlari, yashil hududlar hamda irrigatsiya tizimini ham hisobga olish zarurligi uqtirildi.